Deganing onasi. Dada, qo'limni yuvib keling. To'g'risi hamda, dadasi. Abdullajon qoladi, Oybek chiqadi. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Abdullajon, tayyorgarligingni qil. Ko'chib chiqasan. Xo'p. Dadasi, bu nima qilganing? O'chir! Necha marta aytganman senga, bolalarni biridan birini ajratma deb. Voy, men yomon gap gapirdimmi? Abdullani ishlari bir yaxshi. Birga tursak hech narsadan qiynalmaymiz. Ey, esi yo'q xotin. Hozir nima qilganingni bilasanmi? Bir o'g'lingni ko'kka ko'tarding, ikkinchisini yerga ko'mding. Voy, Oybekning ishlari zo'r paytda Abdullaga dom oldiruvding. Endi Abdulla bilan yashamoqchimisan? Bir narsani yaxshilab eshitib qo'y. Erkak kishini omadi bilan hazillashma. Undan ko'ra ikkala o'g'lingni ham duo qil. Ikkalasini ham ishlari yurishib ketsin. Men Och, yop og'zingni. Sen onasan. Shuni unutma.